Урматтуу коноктор, Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунда биринчи уюштурулуп жаткан Өзгөн музейине өзгөчүм аттуу иш-чарабызга кош келипсиздер. Иш-чараны ачуу үчүн Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунун директору Абдрахманов Султанбек Арстанбековичке сөз беребиз. Урматтуу улуу кичүү бир туугандар, урматтуу Өзбекстан Республикасынан чыккан кадырлуу меймандарыбыз, президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун ак батасы менен 2021 жылы ушул жерде музей түзүү боюнча старт берилген. 22 жылдын 29 июлунда республикалык маанидеги Өзгөн мамлекеттик музей коругу болуп түзүлгөнбүз. Өзгөн 2000 жылдан бери тарыхта өзүнүн ичине камтыган байыркы шаарыбыз. Бүгүнкү урпактар ата-бабаларынын куттуу уруктарын ыраазы кылуу аракетинде Өзгөн шаарын, Өзгөндөгү ушул байыркы тарыхый жайларды кайра жаңыртуунун аракеттерин жасап жатат. Бүгүнкү иш-чарабызды ачык деп жарыялайм. Biz hazır mazarlуу жерде турабыз. Ушул жерде миңдеген ата-бабаларыбыздын сөөктөрү коюлган. Мына Өзбекстандан келген Анжан областык мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунун бөлүм башчысы Ганыжан ажы агабыз келип отурат. Араб тили боюнча адис, араб котормосу боюнча адис. Инсан мына бул жакта биздин Өзгөн шаарынын, Өзгөн районунун казысынын орун басары келип отурат. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Parvardigor olam, o'zingga beadad hamd va sano, shukronalarimiz bo'lsin. Hammalarimizni shafaat xohimiz Janob Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bor. Ana shu durud va salovatlarimizni o kishini qabri shariflariga yetkazgin, hammalarimizga qiyomatda shafaatlardan nasibador qilgin.
va qori ukamiz tomonidan o'qilgan muborak kalomni tilovatini bizlardan dargohiga husn qabul aylagin. Hosil bo'ladigan savob-u samaratlarni rahmatan lil alamin Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ruhi poklariga hidoya qildik. Ul zoti bobarakot tufayli o'tgan tamomiy o'tmish ummatlarining ruhoniyatlariga, ularning qatorlarida xosatan bu Qirg'iziston diyoridan, mana shu mamlakatlardan, alalxusus biz turgan joy bu eng ulug' makon, bu O'zgan diyoridan o'tgan barcha ulug'lar, avliyolar, Alloh taoloning xos bandalari, har bir la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan bandalarni ulumu fuzalo avliyo zotlarni ruhoniyatiga baxshida qildik. Parvardigor olam ularni rahmatingga olib, oxiratlarini obod aylagin. Ulardan hammalarimizga ma'naviy bir isti'onatni nasib etgin. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар, жалпы иш-чарага катышуучулар, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Өзгөн районунда мына өзүңүздөр көрүп болуп отурасыздар. 8-11 кылымга таандык биз ошол Өзгөн Маданий мурастар музейинде турабыз. Бул иш-чараны баш салышы деп атабыз. Буга чейин да болгон, бирок өзүнчө бөлүнүп бүгүнкү күндө биринчи ирет болуп атат. Негизинен алдыга койгон максаттарыбыз көп. Музей комплекс түшүш керек. Башка иштерибиз бар. Ошолордун бардыгы өзүнүн орду менен ишке ашат деген ойдобуз. Урматтуу Өзбекстан, Андижан, Фергана областтарынан келген коноктор, достук мамиледе келипсиздер, биздин Өзгөн жергесине куш келипсиздер. Тарыхты жаңылап сиздер келип отурасыздар. Бул чоң нерсе. Бул жерде биздин канча ата-бабаларыбыздын изи калган. Буга зыярат кылып атасыздар. Алла разы болсун. Ар дайым ошол бакыт жашоодо чың ден соолукта каттообуз, бир тууганчылыгыбыз арта берсин. Рахмат. Мына бүгүн сиздер келип биздин Өзгөнгө нурун чачып турасыздар. Дагы бир жолу келгениңиздерге чоң рахмат айткым келет. Өзгөн шаарына андан сырткары Кудай буйрса бири-бирибиз менен ынтымакта болуп, дагы мындай отуруштарды, мындай кечелерди көбүнө уюштурушка насип кылсын. Дагы бир жолу куш келипсиздер. Avvalambor assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Mana chiroyli kutib oldinglar. Hammalarga rahmat. Shu ulkan ishlarda, shuni boshida turgan, mana shahar meriyasiga, boshida turgan shu muzey rahbarlariga ulkan zafarlar tilayman ishlarida. Bu hammasi boshlanishi bo'lsin, yana 10 yil, 20 yil, 50 yildan kelganimizda ham bu yerlar yana ham obod bo'lib, bundan ham shu ko'rkam bo'lib, fayzli joylarga aylanishini tilab qolaman. Hammalarga rahmat. Bu yerda men ko'rib juda xursand bo'ldim. Mana bu tashkilotchilariga, o'sha Sulton aka, mana Abdurahmon aka, bizni mana Farg'onaning Rishton degan joyi bor, Kulollar shahri. Shu Kulollar shu yerda biz uchrashib qoldik. Shu yerda mana shu O'zganga, mana shu O'zgan shahar muzeyiga taklifni o'sha yerda berishuvdi. Shu O'zbekistonda 6 ta 7 ta maktab bo'lsa, kulolchilik maktabi bo'lsa, eng yuqori o'rinda turadigan shu Rishton maktabi. Mana shu kulolchilik bu hamma narsani, mana shu kulolchilik mahsulotlarini butun dunyoga taratib, hozirda ligda mana shu O'zbekiston Respublikasi prezidenti, mana shu bizning prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan o'sha qurilgan, taklif qilganlaring Xudo xolasa bundan buyog'i juda yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum qadrli do'stlar, bir-tug'onlar. Mana shu tadbirda tashkilotchilari tadbirga taklif qilganlar uchun muzeyimiz jamoasi nomidan katta minnatdorchilik bildiraman. Avvalambor Sulton aka to'g'risida aytadigan bo'lsam, Sulton aka bizni qadrdon. Birgalashib mana shu muzeylar faoliyatini rivojlantirishda bilan hamkorlikda ishlamoqdamiz. Xudo xolasa mana ishonamanki, mana Sulton aka o'zi tajribali rahbar, juda ko'p ishlarni amalga oshirgan. Xudo xolasa mana shu
yangi tashkil qilingan O'zgan muzey qo'riqxonasini ham juda ham bir chiroyli suratda yaxshi bir fayzli maskanga aylantiradi degan umiddamiz. Bu yo'lda sizlarga kuch-quvvat, omadlar tilayman. İcazat bersiz bize Andijondan shu muzey uchun sovg'amiz bor. Shu mana sizlarda guvohliklarda shu sovg'ani taqdim qilsak. Butun Andijon muzey jamoasi nomidan. Muhtaram azizlar, avvaldan bir elmiz. Avvaldan bir el, bir qarindosh, qonimiz bir. Shu diyorlarda siz o'sha diyorlarda o'tgan ulug'lar, olimlarning asarlarida juda ham ko'p ma'lumotlar qolgan. Shulardan bittalari bizi Andijonda tug'ilib to Hindistongacha borgan Hazrati Boburni hamma biladi. Ana shu Hazrati Boburni qadamlari bor shu yerda. Hazrati Boburni maskanlari bor O'shda. O'zi Boburnoma kitobida yozib qo'ygan so'zlari bor. Mana shu so'zlarini men hozir bu yerga ozgina bir parcha tushirdim. El va uluslari tamom kirdilar, ya'ni mana shu joyda yashayotgan aholi va O'zgan ki qadim Farg'onaning poytaxti. Bu Boburnomadagi gap. O'zgan shu joy qadim Farg'onaning poytaxti bo'lgan. Mana shu faxr, mana shu faxr Hazrati Bobur aytayapti. Farg'onaning poytaxti bo'lgan. Bu o'sha Boburnomadan olib yozdim. Boburnomani o'zidan olib yozdim. Poytaxti ekandir. Aning xalqi ham bizning qulluqimizni qabul qilib bizga kelib kirdilar. Ya'ni vaqtiki biz u yerga borganimizda shu joyni o'sha o'tiroq xalqi bizni iliq kutib oldi deb Bobur hazratlari yozyapti. Ana bugun sizlar azizlar bizlarni qanday kutib olgan bo'lsanglar, demak bundan 5-600 yil avval Hazrat Bobur kelganda ham shunday muomala bo'lgan ekan. Shuni kitobida yozib qoldiryapti. Va qabul qilib bizga kirib keldilar. Bir necha kundan so'ng Marg'ilon eli ham dorug'asini urib bordi. Ya'ni bir necha biz kelganimizdan keyin o Farg'onlar bizning orqamizdan keldi, shu yerga joylashdi deb yozyapti. Bu endi qisqagina parcha xolos. Ana shu parcha demak mana shu joyda hozir mujassam. Biz mana bu asarni yaratishda bir fon qilib bering mumkin edi. Lekin biz Hazrati Boburni so'zlarini xalqqa yetkazish uchun bizga sal ochiroq bir fon qilib bering dedikda, shuning uchun rasmlarimizni mana shunday fon tariqasida qilib berdi. Mana shu kamtargina hadiyani, sovg'ani sizlar qabul qilasizlar butun Andijon elidan. Marhamat. Bunu Cana Rahim Saidovich o'zining so'zida aytib ketdi, Ferg'onaning bor o'zgan deb. O'shaning uchun O'zgan rayondық mamlaketlik administratsiyasi ushul yerda yetakchi qatori birinchi belakda Rahim Saidovich. Yana bir Andijonda daraxtlar olib kelganmiz. Mana shu yerlar gullab yashnab doimo obod bo'lishiga hissa qo'shish uchun O'zgan muzeyga o'z hissamiz deb mana daraxtlar olib kelganmiz. Shularni materiallar olib kelganmiz. Mana yosh olimlarimiz izlanishib, intishib shu narsalarni hozir topdi. O'zgan tarixiga oid materiallar. Mo'ljarda İskandar degan ilmiy xodim, ilmiy xizmatkor, G'anijon akaning shogirdi, Iktarjonning shogirdi bizga ushul Andijon muzeyining arxivida saqtalgan ba'zi miroslarni olib kelib o'tirishadi.
ушул дагы биздин музейибиздин фондун байытат деген ишеничтебиz. Rus geografiya jamiyatini to'plamida chiqqan shu O'zgan tarixiga oid ilmiy ekspeditsiya uyushtirilgan 1923-24 yillarda o'zbek olimlari tomonidan. Ana shu ekspeditsiya materiallari kitob shaklida demak nashr etilgan. Ana shundagi materiallarni demak sizlarga olib keldik. Ikkinchi materialimiz bu 1925-yilda shu O'zgan shahriga kelib, bu yerdagi tarixiy obidalarni o'rganib, bu haqida O'zbekiston Ma'ruf komissarligini jurnalida bir maqola e'lon qilindi. O'zganda bo'lgan tarixiy asarlarni tekshirish, ya'ni o'rganish nomli maqola. Bunda shu O'zgan shahridagi tarixiy obidalarni o'sha davrdagi holati xususida ma'lumotlar keltirib o'tilgan. Mana shu maqolani ham sizlarga hozir taqdim etyapmiz. Tarix haqida fotolar bor, boshqalar bor. Shularni topshiramiz. Qo'qon mamlakatlik tarixiy muzey qo'rig'i bilan bizning do'stligimiz bor edi. Alardagi amonatini berib jo'rgan. Buna Andijonda murda topilmagan, murda ko'rinmagan yaxshi maqolalar kelib o'tiradi. Bu ilmiy xizmatkorlarimizga o'ta zarur. Ana eng qiziq jeri 1882-yili munora Uraylik mezgildagi tarixiy surat bor ekan. Buni dag'i bu yerda olib kelishdi. Sizlarga cho'ng rahmat. Tantana ravishda men Sultonboyga topshiraman. Mana har bitta mana idishimizda mana qo'lda chizilganda bular har biri. Mana Rishtonga borganda ko'rdingiz a? Mana qarang, hammasi mehrob. Bu eski an'anaviy usulda hamma narsa. Hammasi har xil, bir xil narsa topa olmaysiz. Endi mana shu bittali tavog'in tagidagini ham bittasini ko'raylik. Olib shunday nima tagidagini olib tagidagini biting. Mana bu mehrob usulda ta'birlagan bu degani yer, suv, o't, osmon va havo. Bu hammasi to'rtta stixiyalarda shunday mujassamlangan. Shuning uchun mana shuni sizga biz hali Rishtonda maktabidan tabriklayman. Kelingiz. Hurmatli bugungi ish-charaning qatnashchilari, o'sha bugungi bo'lib atgan ish-charangizlar bilan chin yurakdan qutlab ketaman. Mana O'zgan shahri bayirki shahri bo'lganlikdan o'sha O'zgan shahrida Tilakka qarshi bir qancha yil burun muzey bo'lsa bo'lmaganida bu O'zgan shahri turistlardan bor-borga aylana turgan shahar deb aytib ketsak bo'ladi. Mana bugündagi yegilikdan erta kechib bo'lib o'tdi. Jamshid aytganda murdinda bo'la turgan narsalar tarixiy bizning nima ota-bobolardan armog'ina Qur'on o'qib, anan kelajakka bizden keyingi buğunlarga tarixni qayta jamlab emgak qilgan yetakchilarga, sizlarga cho'ng rahmat. Hozir men O'zganda turgan uchun bu yerdan olib kela qoldim. O'shdan Xudo qalasa hem buna muzey açılsa yordam beremiz. Qo'limizdan kelishicha. Kartina O'zganni o'zini o'zi qo'rg'ab, elimiz ota-bobolarimiz qo'rg'ab kelganda qo'rg'onu degan kartina. Bunavi bu janobi O'zganda bayirki o'sha Qarapadan tutuk jasab kelib, shu shaharga suv olib kelgan çağıldırıp hem bunu turistler gelip, qancha adam gelip görmese bilmeydi de. O'shaning uchun buldagi keyingi bizden keyingi muğunga bu janaqa mına Qaradaridan geçiyor. Üstünde şaharchalar, bu yerda 4 şaharcha bo'lgan ekan, o'shaning Qaradaridan geçip kervender jibek yo'l bo'lganda bu deme o'sha az da olsa hozircha shu belekni berib turdik. Çok rahmat. Öner adamlar için, muzey madaniyatı sıylaganlar için, muzey tarihti sıylaganlar için bu yer kutlu konuş. Oşan için bardığımız çoğu birigip iş jasayız degen diye tilektebiz. Anda biz keyinki sözümüzde ejebizge bersek, mına uşul döngden turup kadimki Salijan Sharipov'da dua verip uşu kosmosta tınçaman düşüp gelsin degen
Салжан Шарифовтун бир тууган эжеси, биздин ушу Өзгөн районунда жетекчиликте жүргөн биздин эжебизге сөз берели. Rahmatçı, assalamu alaikum. Uzakdan kelgan bizni qadrdon aziz mehmonlarimiz, kelibsizlar yana bir bor Özgen shahriga. Endi Özgen shahar men boya ham aytib ketdim, shu Samarqand, Buxoro, Toshkentlardan hech kamchilik yeri yo'q. Endi kosmonavtdan bekarga shu Özgenni suvsini ichgancha, Özgenni yerda katta bo'lgan uchun kosmonavt bo'ldi deb Xudodan deb o'ylaymiz biz. Mana Soljonda ham shu muzeyga o'zi shuni qo'shadi deb o'ylayman. Men aytib so'ranaman shu Özgenda kosmosdan Международный kosmik stansiyadan olgan suratlarini katta eksponat qilib xudo xolasa Özgenda shu muzeyga katta bir sonimizni qo'shib, hissamizni qo'shib, qo'limizdan kelgan yordamlarni berishga tayyormiz. Hammalarga rahmat. Quvvatbek Mirza bu yerda bir 100 dan oshiq tiyinlar, qilich jana boshqa buyumlarni dag'i shu Özgen muzeyine o'z ulushi qatori muzeyga o'tkazib berib жатат. Sizlarga cho'ng rahmat. İşinizlerde iyilik, yaxshiliklar bo'lsin. Men o'zim nemen shu muzeyga o'zimning ulushimni topshirib jataman. Cho'ng rahmat. Ana hozir turganda bu yerdan ko'rasizlar qanday ekanini. Alemi Mirzaqul bo'lishning qilichi qayerda turadi? Mana Mirzaqul bo'lishning qilichi Özgen muzeyine o'tdi. Çok rahmat. Kılıç. Buldağı buna bugünden başlap Özgen Müzeyi'nin bağlı eksponatı qatarı. Bunun tarihi liktenip elge yurtqa sunuştular. Alemi Özgen'de 604. yılı çıkan dep atalgan buna tıyın. Buna hazır buldağı Özgen Müzeyi'nin öte bağlı eksponatı olup bizden muzeyimizin töründe saklanat. Bunun barlığı başlanışı gana Özgen Muzeyine öz ülüşüm degen aksiyonu başladık. Bu emi ulana veret, Kuday buyursa aldıda bizde bir yarım yıl, 2 yıldır içinde zaman bap çoğun muzey düşet. Oşal muzeydin için toldura turgan bu eksponatlar olmakçı. Şun yerge ömürün arnağın Avaz Bayekege, Aksakal Ozga eko söz berip anan baktigu azemin ötöz. Hoş gelipsizlar aziz qadrdonlar. Mana Özgen qadimiy Özgen shahri bu İpek yo'lini Sirdaryo koridoridagi asosiy shaharlardan biri bo'lib turgan. Sirdaryoning yuqori oqimida joylashgan Özgen shahri Xitoylik urumchilik filolog Vakilak O'mirbay degan odamni Xitoy manbalardan o'rgangan tarixi bo'yicha bu Özgenda O'rta Osiyoni o'zagi deb aytgan. O jaratgan yaxshiligingni ayaba, qampag'izga dan to'lsin, dasturxonimizga non to'lsin, ulushimizga mal to'lsin. Alas, alas Arbaleden kalas. Aksakallarımız akılman bolsun. Baybiçelerimiz mehman bolsun. Gelin kızlar ıymandu bolsun. Jigitlerimiz ercülük batır bolsun. Alas, alas Arbaleden kalas. Ülkümüzde tinchlik bolsun, jildan esen bolalı, aydan aman bolalı. Alas, alas, Arbaleden kalas. Memleketlerimizde, eli yurtumuzda ulutlar ortasında birimdik, ıntımaqçılık, dostluk bolsun. Жақсылық күндерімізде катташууну бардыгыбызга Алла Таалам насип кылсын. Жалпы маданият кызматкерлерине, келечек ээлери болгон жаштарыбызга терең ыраазычылык билдирем. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Майрамыңыздар менен.